Bismillahirrahmanirrahim. Suyumlik ayolim, mening ikki dunyolik juftim. Bugun bizning qutlug' nikoh kunimiz. Va sening 24 yoshga kirgan qutlug' kuning. Ulug' Alloh bizning muhabbatimizni har doim mustahkam qilib bersin. Bir-birimizga vafodor, kuyimchan bir juftlardan qilib bersin. Bizga solih va soliha farzandlar ato qilsin. Qilgan ishlarimizni har doim barakatli qilib bersin. Amin. Atalmış özünü aşık atıp olğan begim